Kilishlarni qani ko'riladi-da endi. Baraka. Xayri bo. 11 millionsan mana mana shu qutchani 11 millionga bera olaman. Qaysini? Yakka o'zini. Tur oy 5 oylik endi bular. Hali nasib bo'lsa bularni. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube tomoshabinlari va chorva olam ishqibozlari, hurmatli tomoshabinlar, bugun 26 oktyabr sanasi. Biz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida arabxonada biz akalar. Bugungi navbatdagi videomizda sotiladigan 30 bosh Greenford buqachalarimiz bor akalar. Hurmatli obunachi, videoga bir dona like bosib qo'yamiz, ma'lum kelmasa va kanalga mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Videoga maksimal darajada like bosamiz akalar, sizlardan birgina yordam. Hozir nasib bo'lsa bularni abzorini to'liq yaxshilab imkon boricha narxlari bilan ko'rsatib beramiz akalar. Qarshi shahri arabxonada bizga 30 bosh Greenford buqachalarimiz bor akalar. G'olib aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chachamayapsizmi aka? Navbatdagi partiya keldi akalar, navbatdagi partiya keldi, ko'ringlar mana. Birdan bir oylardan sal o'tdi menimcha. Bir sıra video qilib ketuvdik. 50 ta bor edi, sotilib ketdi navbatdagilari. G'olib aka, o'tgan partiya misol uchun qiziqishga so'rayman, qayerga ketdi? O'zimizga qoldi, Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro ketdi. Surxondaryo, Buxoro ham oldimi? Samarqandni o'tgan. Siz kecha kelmadingiz, 55 bosh edi bu. Kecha sotib oldim mana 25-tasini, kattarog'ini. 20-talari kechani uje sotilgan ekan. Kecha kitob mol bozori edi-da, shunga edik biz-a, shunga kelolmadik akalar. Bugun mana 26 oktyabr sanasi. Hali mana ettala vaqt. Bu yoqqa qaydanda kelyapsan? Akalar tanish bilishlar, ko'rsatamiz, aytamiz, videoni podlitsiya qilamiz. Nima fikr bildirasizlar? Kommentariy yozib qo'yamiz. Hozir biz yaxshiroq sifatlari mana kitlarni qaraylik, poyalarini. G'olib aka necha oylik bular? Bular 5 oylik. Turoy 5 oylik-a? Hali kichkina ekan, mayda ekan demanglar, 4 oy 5 oylik endi bular. Hali nasib bo'lsa bularni kelajagi oldinda. Videoga juda ham kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, unaqa ko'p ham kichkina mollar emas ekan. Kitini ko'ringlar mollarda hali. Bu uy sharoitiga o'tgandan keyin, qo'lga o'tgandan keyin yana boshqacha narsa bo'lib ketadi bular. Rossiyadan kelgan. Ha. Ha. 25 tane bir joyga sotdiz mi yo? Bir joyga ketdi mi yo? Bir kishini o'zi oldilar. Hurmatli tomoshabinlar, tur oylik, 5 oylik. Dastavka ham qilib beriladi, kelishilsa. Bor-a dastavkasi. Togangga ham, ikki togangga ham kelishilsa dastavkasi bor. Mollar nasibsa 100% sog'lom, patsoslar mana hali o'zi o'zgaradi bular. Yana ham qaytarib o'tay. Aka, bu narxi nechi bilan nechi bilgacha? Eng kattakoni 12,5 million, ha? Xayri bor. Ha aka. Buni balandini tanlab olishda bitta 2 ta 12,5 million. Tanlab olishga katta kollari. Agar hammasini bir joyga olmoqchi bo'lsa, 11,5 milliondan beraveraman. Baraka. Xayri bor. 11 millionsan mana mana shu qutchani 11 millionga beraveraman. Qaysini? Mana mana. Yakka o'zini, misol uchun 11 millionga berasiz, ana shuni. Mana bu qutchani mana shuni 12 millionga beraveraman, aslida. Qaysini? Mana shuni. 12 million bo'lsa beraverasiz mana shuni. Eng baland narx ma'lumot 12 million berdi. Eng past narxi 11 million dastavkasi bor. Xayri bor, o'tib beraman hozir. Bir joyga bo'lsa 11,5 milliondan ketdi baraka. Xayri bor, o'tib beraman. Katta kichik quyuq suyuq ichiga. Aslida bu Samarqandgacha dastavka qila olaman. Bu yerda Surxondaryo, Buxoro, Xorazm, Qoraqalpoq. Kelishilsa bo'ldi. Bu yerda mashina topilmayapti-da, Toshkent vodiyga boradi yerda. Ha, ardan kiyib olib ketayotgan topilmayapti, bu yerdan o'zingiz mashina topib yuborasiz. Ha, bu yerdan mashina topib, mashina bor, u yerda qismatroq borib olishyapti-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli.
dastavka ham qibiralar, mashina qidiryotman sizlar akalar o'zlari topib. Xo'p, yo'l kirasi kelishiladi qani, ko'riladi-da endi. Qaysini? Mana buni. Nargisini ham. Buni akalar endi sal uzoqroq ushlab turiladi, hali kelajak ko'pda bo'ladi. Misol uchun olib bir tashlab qo'ysa ham 4-5 oydan keyin sotsa normalni pul bo'ladi. Bo'xma hisobiga ham sotsalar ham bo'ladi-da, bir 5 oymi, 6 oymi ushlasanglar, nasib bo'lsa bahorgami, keyingi yil. Dalsha ham ushlasanglar ham ziyon qilmaydi. Makkala mana. Makka niyor. A? Son 30 ta qolgan akalar, bir kunnicha bir qo'lga 20 tasini sotyoribdilar. Surxondaryoga ketdim. Akalar, telefon nomerga murojaat qilasizlar, ekrandagi nomerga tanish bilishingizga ham aytinglar. Yaxshi toza mollar chiqib, bo'ladigan mollar akalar. Mana yemishga tarmashini qaranglar. Kombayn, kombayn. Ana. Yeyishiga e'tibor qilamiz akalar. Yeb ichishi ham ana. Nushqut qoldirmaydi. Bitta olganga ham, ikkita olganga ham, beshta, o'nta olganga ham dastavka bor, kelishiladi. Ana bronta. Mana shu ikkovi jupa nechi pul aka, olib aka mana shu ikkovi. Ko'ringda. Shu ikkitami, uchtasimi? Mana shu mollar 12 millionga olib ketishaveradi. Mana buni 12 millionga beraman. Mana shuni 12 millionga beraman. Mana buni 11 millionga beraman. 11 millionga berasiz, mana shuni. Ke 24 qil. 24 degan. Ke 24. Bera olaman. Mana mana shu kichkina 11 millionga bera olaman. 11 millionga. Akalar, gazni bosish kerak, uyda o'tiradigan joy yo'qda berga. Yeb ichadi, sog'lom, zakonli. Sizlarning qo'llaringizga o'tgandan keyin bu yana ham o'zgarib ketadi bular. O'zgarsa yaxshi, birinchi tur Green Fordda bular. Mana mana shu kichkina bera olaman 12 million, 11 yarimga ham bera olaman. 11 yarim bera olasiz. Mana shuni ham bera olaman mana 11 yarim million, 12 millionga. Mana shu ikkovini bir joyga olganingizda 12 milliondan qayr o'tib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Mana vezani olaverasiz mana shu yerdan. Kecha it talab kelgan ekan Rossiyadan. 55 yosh kiloda. Kattaroq bo'ldi, kattaroq suxandariga sotib oldi, yaxshimi? 17 milliondan sotib oldi, 25 tasini. Tushunarli. Ha, katta edi ular. Akalar, fikrlaringizni, ikki og'iz fikrlaringizni kommentariya yozib qoldirasizlar. Nima deysizlar, misol uchun, nima kamchiliklari bor? O'shanga qarab biz ham ish qilamiz-da. Videoni podelitsa qilamiz. Yeb ichishi nasib bo'lsa muammo bo'lmaydi akalar, bu samon ekan, bu bida ekan, bu makka ekan, unaqa tanlov o'tmaydi bular. Yemish tanlamaydi. Ha, injiq emas. Kuyganlaringizni ovqat mol yetgan ovqat yeb yutiveradi. Faqat mehr berilsa bo'ldi. Pullaringiz o'zlaringiz bilan ketadi. Hammasini bir joyga olgan odamga 11 yarim milliondan xayr o'tib berib, dastavkasini chiqarib beraman. Xayr bo'lsin. 30 ta qolgan. 30 ta qolgan. Hammasi bir joyga bo'lsa 11 yarim milliondan xayri bor hozirroq. Xayri bor. Buni ichiga 12 12 yarim millionlarga ham ketadi-da. 11 yarim deb olmasa ko'proq.
11 milyon 12 milyon olmuş bu. Çınarlı ha. 10 tane. 11 milyon öyle kam. 4-5'te 11 milyon olmuş bu. 4-5'te 11 milyon ne kadar bir aman ne? 4-6.